Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, Tojikiston ahli, chorva ishqibozlari. Sizlarga ajoyib yangiliklarimiz. Biz ancha yildan beri Tojikistonga chorva baliqchilariga, chorvadorlarga mol yetkazib berishda ko'makda biz yordam bermoqdamiz. Yana kimga shunaqangi chorvalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga обращаться qilishlari mumkin. Aziz vatandoshlar, bu bizni birinchi martamiz emas yoki oxirgi martamiz emas. Shu kommentariyaga yozib qoldirsalaring, kimga mol olib borib bergan bo'lsa yoki kimni molini jo'natib bergan bo'lsak, biz xursandmiz. Kim qabul qilgan bo'lsa, kommentariya yozib qoldiringlar. Albatta layk bosinglar, ko'pchilik ko'radi. Kimda Rossiyadan moli bo'lsa, обращаться qilishi mumkin. Bemalol, Xudo xohlasa, 100% garantiya yetkazib berishga tayyormiz. Aziz vatandoshlar, sizlarga bu videomizni qilishdan sababki, o'zimizda Tojikiston davlatida mol, ya'ni jonzotlar qimmat bo'lgani sababli biz yordam berishga tayyor. Rossiyadan племенной, Xudo xohlasa, sut yo'nalishida, go'sht yo'nalishida kimga qanaqa mol kerak bo'lsa yoki mollaring bo'lsa, biz 100% garantiyasi bilan yetkazib berishga tayyor. Hammalaringga rahmat, layk bosinglar, do'stlar, do'st birodarlaringga jo'natinglar. Biz xizmatga tayyormiz. Hamma